Va assalomu alaykum, do'stlar. Bugun bizda Minecraft yangiliklar, har doimgidek Arti bilan biz masalan, uylar jangi deyapman, quruvchilar jangini o'tkazamiz. Mana bu yerda nima qurish bo'lsa, uchta yozilgan. Qaysi biri chiqsa hozir, o'shani quramiz ketma-ket. Xo'p, mayli, Arti, kel. Bosaylik. Yomg'ir ham tindi. Kelyapsanmi? Seni unutmayman. Yo'q, sen emas ekansan u. Chichaveryapti. Chichyapsanmi? Nimalar qilyapsan? Bu yoqqa kel. Quruvchilar jangini boshlaylik. Do'stlar, aytgancha, videoni ko'rmasingizdan avval like bosib, qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying. Agarda kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishingiz mumkin. Albatta, yo'q demayman. Xo'sh, bosdik. Checha, va men olaman. Xo'sh, bu nima bu? Piramida. Men qurmayman, ketdim. Ayyo. Ketdim uyga. Nega? Qurmayman, yo'qolay. Yo'qol-da, men ham ketdim, quraman. Uy, to'xta, to'xta, mana bu yerda uy bor ekan. Qayerda? Mana, kel, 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 kel. Kel. Qayerda? Ha, betnoydasanmi? Bedrockda bombani TNT nima deydi? TNTni portlatib ko'rdim. Keyin? O'zim qilgandim. Bedrockdan tashqariga chiqmasdir deb o'ylagandim. Negadir tashqarisi ham portlab ketdi. Xo'p, mayli, men piramidani qurmayman. Xayr, yo'qol. Xo'p, mayli, men quraman o'zim. Qayoqqa ketding? Mayli, sen uchun balki tuzarman. Xo'p, mayli, xo'sh, qanaqa piramida quramiz? Cho'ldagi piramidalardan quraveramiz, do'stlar. Rostdan shunaqa quramizmi? Menga farqi yo'q. Hayda. Rostdan nima qilamiz? Yo'q, mana bundan quramiz. Yo'q, mana bundan bo'lmaydi. Yo'q, mana bundan, mana bundan quraman. Yo'q, mana bundan quraman. Men tarafdan nima qilyapsan? Yo'qolsang. Nima? O harfi, A harfi turibdi. Yo'q-ma-yo'q. Так, men piramidani boshladim. Sen nimadan qilasan piramidani? Ishing bo'lmasin. Sen Men magmadan qilmoqchiman. Magma bloki. Молодец. Zo'r bo'ladi lekin. Qanday qilinardi? Yo'q, magmadan qilsam g'alati bo'lib. Yo'q, to'g'ri lekin. Magmadan ham yarashadi lekin. Birinchi to'rtburchak qilish kerak. Eshik kerak emas, to'g'rimi, Arti? Do'stlar, baho beringlar, xo'pmi? Artni endi uzoqqa ketaverdimi, negadir ovozi kelmayapti menga yoki ovoz ratsiyasini o'chirib qo'ygan. Arti. Yo'q, ovoz kelmayapti-ku. Xo'p, mayli, u bilan ishim yo'q. Mana bu ham kerak bo'ladi. Keyin nima kerak bo'ladi menga? Bloklardan mana bu ham kerak. Keyin mana bu ham kerak menga. Lava qayerda bo'ladi? Ha, mana. Men lavali quraman, do'stlar. Zo'r bo'ladi lekin. Zo'r bo'ladi. Yo, bani. Yo. Do'stlar, avvalgi videolarimni ko'rganmidingiz? Mana shu yerda reklama qilish kerak, to'g'rimi, do'stlar? Xo'p, mayli, quraylik. So'nggacha obuna bo'lib qolinglar, xo'pmi? Qurib kelgunchamiz. Voy, mana men ham qurishga qurib o'pishim bo'lib yerdim desa ham bo'ladi. Xo'sh, men nezirzat nima o'pishim olovlilardan quryapman, cho'tki bo'ladi. Boyadan beri mana shuni qurdim, charchab ketdim. Artini ham bir xabar olish kerak lekin o'zi eshitmasin. Borib kelamizmi, do'stlar? Xo'p, sekin borish kerak. Xo'sh. Qani? Yo'q! Juda katta qurayotgan ekan-ku, ham ko'kdan suv tagida bo'ladigan baliqlarni nimasi ini bo'ladi-ku. O'shanaqadan o'sha bloklardan qurayotgan ekan. Yo'q-ma-yo'q. Do'stlar, lekin mana shu xatolik bor-da. Yo'q-ma-yo'q degan so'zni juda ko'p aytaveraman. Do'stlar, yana bir marta qaytaraman. Esingizlardan chiqmas. Mana shuni to'qib yubordim. Yana obuna bo'ling deb mana nechinchi martalab aytyapman. Iltimos, do'stlar, obuna bo'linglar. Yo'qsa xafa bo'laman endi. Avvalgidek video qo'ymayman, ko'rasanlar keyin. Qanday bo'lishini. Ichini ham mana bunday qilish kerak. Zo'r bo'ladi. Eshik ham qo'yib ko'ramiz hozir. Yo, eshik sinib ketadi-ku. Sinmaydi, yonadi. Mana shunday yoqib chiqaylik. Juda chiroyli bo'ladi lekin. O'chmaydi o'zi ham bular. Kechasi chiroyli beradi. Kecha ham o'tiramiz, ko'ramiz, kechasi tomosha qilamiz. Va общем aytanda kechasida. Общем kecha ko'ramiz-da, mana shuni kechasi qorong'uda ko'ramiz. Xo'p, maylimi do'stlar, kecha bo'lishi uchun ham obuna bo'ling, like bosing, qo'ng'iroqcha bosing va ko'rasiz. Kimniki chiroyli chiqqani esa kommentda yozib qoldirasiz albatta hozir ko'rganimizdan keyin. Negadir mengadir qiyin bo'lyapti. Betini to'ldirish. Yo, to'xtanglar, men nega lavani oldim? Lava ham qo'yish kerak, to'g'rimi do'stlar? To'g'rimi? Hozir to'xtanglar, mana shu yerni ham bir qurib olaylik, yana kelaman. Va keyin mana bu yerga ham mana qo'yaylik. Va menga почти tayyor. Mana bu yerlarni ham mana bunday qilish kerak. O'zi shu piramidami, qalami, nima bu? O'xshayaptimi do'stlar piramidaga? Artini ham hozir ko'ramiz. Qaysi birimizniki yaxshi, qaysi yo'q. Qaysimizniki yomon. Hozir ko'rib chiqamiz do'stlar. Artidan ham bir xabar olish kerak. Chunki ancha vaqt yo'q, o'z ishimni chipakka chiqaryapman. Mana bu esa lavani qo'ydim. Ko'ringlar, juda chiroyli chiqyapti lekin. Mana bu yerni ham yoqib. Alovli nima deydi? Piramida. Mana shu azob ko'rganimiz uchun jabr chekayapmiz. Qaranglar, shu uchun like bosib qo'ying, iltimos. Yana aytaman, like bosib, qo'ng'iroqchani ham bosish esdan chiqmasin. Do'stlar, lekin qo'ng'iroqchani bosmayapsizlar obuna bilan. Mana shu o'shalarni ham bosib qo'yish kerak, esinglardan chiqmasin. Qaranglar, qanday chiroyli bo'ldi. Mana piramida. Xo'sh, qalay? Endi ko'rish kerak narigi apandini ham. Xo'sh, mana bu yerda ham balkim o'chmas, ha? Do'stlar, kommentda yozinglar. Balkim o'chmas, balkim o'char, bilmayman lekin. O'chadimikan mana shu obsidian? Xo'sh, ko'rishga, xo'sh, mana ham ko'raylikchi, sekin boramiz. Yo! Xo'sh, Arti. Ha? Hali bo'lmadingmi? Yo'q, biroz qoldi. Rostdanmi? Ha. Chiningmi? Ha. Qanchada bitadi? Bitta desa ham bo'ladi. Почти. To'xta. Birinchi men seninkini ko'raman. Xo'p, mayli, men esa seni kutib turibman hali. Hozir boraman, mana shu yerdaman. To'xtab tur. Voy, juda zo'r bo'libdi lekin do'stlar, sekin gapiraylik, eshitib qolmasin lekin. Yo'q, men boryapman. Yo'q, kelyapti. To'xta hozir. Qani, pastga. Yo, mana men kirdim. Bilmadi. Do'stlar bilmadi. Xo'sh, do'stlar, yo o'charkan, lekin o'charkan bitta. Xo'sh, qalay? Ichini ham bir piramida qani? Mana oldingda turibdi-ku, qarshingda-ku. Shu piramidami men? Yo'q, shu ham qo'yish kerakmi nima piramidaga? Xo'sh, ha? Ha. Men buni qabul qilmayman. Bunga qarasangchi. Qani, bir ichini ham ko'rsatchi. Ko'r ichini. Qalay kiraman bu yerda kirish? Sindirib ko'r. Yerdan tepadan sindirma, bu yoqqa kel. To'xta. Bu yoqqa kel. Men shu yerda, men Yo'q, Yo'q. Yo'q. Ichkaring ham yaxshigina nimaga sindirding? Kir dedim desenga. Sen nega shunaqasan? Menga yo'q dedim. Menga men 4, xo'p, mayli. 5 dan 3 ball beraman. O'ndan Nima? 5, 3. Sen bermaysan, obunachilar beradi. To'g'rimi, do'stlar? Ham beradi, men 5 beraman. Kommentda bella bella bal, в общем, qirsin. В общем, yozib yuboringlar. Voy, Atidan so'ramasdan kelib qolibman. Oy, nimaga? Ati, men kelib qoldim. Ha, xo'p, mayli, endi boramiz. Xo'sh, boya lekin bekinib ko'ruvdik, do'stlar. Molcha, qalaysan? Yaxshimisan? Men o'zimni bloklarimdan qo'yib yuboraman. Xo'sh, nima bu, dinozavrmi? Oyoqli, qo'lli, mana bundoq qilib qo'llarini tepaga qilib. Kallalar shunga piramida deyiladi. Nima bu, burnimi? Ko'zimi mana ular? Yo'q, oyoq, ko'zi, burni. Tishimi bu? Ha, u. Bu oyog'imi to'planib turgan? Navbatga keladi. Shu yerdan kirib ichkarisini ham bitta moblardan to'lib ketibdi-ku. Va kelmasa bu yerda hayot bor. Yo'q, hayot bor ekan. Yashaydilar. Nega betini moddalardan to'ldirib tashlading? Yo'q, endi tug'iladigan joyi shu deganda. Uy deb qabul qilib piramidaligini bilmayishdi. Xo'sh, mana uni ham portlatish kerak. To'xtab turinglar. Yo'q, yubormoqchi edim, to'xta. Qanday? Qilma, shuncha qiyinchiligimni. Yo'qaman men betini, yo'qaman. Yo'qaman men, yo'qaman. Olovni yaxshi ko'raman, bilasanmi? Qancha ball berasan menga taxminan? Taxminan 5 balldan 2. Nimaga men o'zingnikidan kam, meniki senikidan yaxshi-ku? Men betni ham tuzat. Obunachilar beradi. Qani kommentda yozinglar, menikiga 10dan necha ball bersanglar, ya Kiranikiga. Farqi yo'q uchun. Albatta 1000 ham qo'yishingiz mumkin. Do'stlar, albatta menga bo'lsanglar, keyingi videoda yuzimni ko'rsataman. Obunam ko'paysa mana shu videoda. Arti eshitmasin lekin. Men eshitib turibman. Nima? Sekin gapirdim-ku. Xo'sh, bular nima? Ular ham bir narsalar. Nima qo'ya qolganini ham quraylik-ku. Ya, ketdik, men ketdim, charchadim shuncha. Qala, piramida, qala, piramida. Xo'p, mayli, xayr do'stlar, mana shu videolarimiz uchun like bosing, obuna bo'ling, obuna bo'lmagan bo'lsangiz albatta. Yo, nima qilding? Ya tavba, keyin xo'p, mayli, keyin o'pishim aytganda like bosib, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Xayr do'stlar.